Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi studiyada Nafosat Rustamova. Oziq-ovqat mahsulotlarining arzon va yetarliligi xalq roziligining asosiy omillaridan biri hisoblanadi. Shu bois To'rtko'l tumani hokimi va tegishli soha vakillari bilan birgalikda To'rtko'l el rizqi dehqon bozoridagi narx-navoni o'rganishdilar. Bu haqida batafsil ushbu lavhamizda. Har bir mamlakatda makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, aholi turmush farovonligi hamda ularning daromadlarini mutassil oshirib borishda ichki iste'mol bozorlarida narxnavoning barqarorligi muhim o'rin tutadi. Chunki narxnavoning oshib borishi aholi ixtiyordagi daromadlarning xarid qobiliyatini pasaytirib, ularning ma'lum turdagi tovar va xizmatlar iste'molidan voz kechishiga sabab bo'lishi mumkin. Bugungi kunda aholiga halol, sifatli, toza va eng asosiysi hamyonbop mahsulotlarni yetkazib berish uchun barcha sharoitlar yaratilmoqda. Bozorlardagi narx-navoni barqarorligini saqlash maqsadida barcha chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shu munosabat bilan To'rtko'l tumanida tuman hokimi Rustam Shamuratov, sektor rahbarlari, sanitariya-epidemiologik osoyishtalik markazi, To'rtko'l el rizqi dehqon bozori mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari hamda tegishli mutasaddi xodimlar bilan birgalikda bozordagi narx-navo bilan tanishildi. Darhaqiqat, iqtisodiyotda narxlarning barqarorligi deganda narxlarning keskin tushib yoki keskin oshib ketmasligi tushuniladi. Bunday holatlarni oldini olish va bozorlarda narxlar barqarorligini saqlash bugungi kunning asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. To'rtko'l el rizqi dehqon bozori ma'muriyati hokimiyat tomonidan, departament tomonidan, nalog tomonidan arzalashtirilgan daladan dasturxongacha yarmarkani tashkil qilib, yarmarkamizda ertalabki soat 8 dan kechki soat 6 gacha ishlayapti. Bunda shakar, yog', un, go'sht va poliz mahsulotlari hamma narsa arzalashtirilgan birinchi qo'lda sotilyapti. Beruniy tumanida aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish maqsadida mahalla tibbiyot punkti konteynerlari foydalanishga topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tibbiyot xodimlari mahalla va yo'nalishida faolroq, qulay tarzda ishlash faoliyatini yuritishi to'g'risidagi topshiriqlarga muvofiq Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirliklari tomonidan Beruniy tumanining Abay, Beruniy, Bibozor va Qizilqala ovul fuqarolar yig'inlarining aholi vakillari uchun qulay bo'lgan joylariga mahalla tibbiy punkti sifatida faoliyat yuritishlari uchun uzunligi 12 metr, eni esa 2.4 metr va balandligi 3 metr bo'lgan konditsioner, televizor, sanuzel tizimi, Ariston, kravatlar bilan jihozlangan 4 konteynerlar berildi va foydalanishga topshirildi. Beruniy tumani hokimining o'rinbosari va tuman tibbiyot birlashmasi bosh shifokori mazkur tibbiy punktlarni aholi foydalanishi uchun topshirdi. Bu hududlar shahar markazidan 30-35 km olisda joylashganligini hisobga olsak, bunday tibbiy punktlar aholining salomatligini mustahkamlashda, kasalliklarni erta aniqlashda muhim hisoblanadi. Tashrif buyurganlar tibbiy punkt faoliyati bilan yaqindan tanishib, uning imkoniyatlarini yuqori ekanligini aytib o'tdi. Prezidentimiz bu yil bizlarning tibbiyot xodimlari uchun alohida e'tibor berdi. Mana shu olis qishloqlarda odamlarni tibbiy xizmatlarda yaxshilash uchun mahalla punktlarini tashkil qildi. Mana bizning Beruniy tumanidagi 9-chi oilaviy poliklinika qarashli Ahmoboyev aholi manzilida shunday bir tibbiy maskan ishga tushdi bugun. Bundan odamlar juda xursand. Asosan qariyalar, bolalar, yosh ayollar va bular tibbiy xizmatni 10-15 km tibbiy muassasaga borib emas, shu aholi ichida shu xizmatni oladi. Bundan tashqari yosh bolalarga, mana katta yoshdagi fuqarolarga xodimlar shu yerga kelib, aholi o'rtasida tibbiy xizmat ko'rsatadi. Bundan xalq aholi mamnun. Bundan tashqari birinchi yordam, 74 xildagi dori preparatlari, boshqa tibbiy muolajalar ham shu yerda qiladi. Soat ertalab soat 8 dan kechqurungi 20 gacha shu yerda tibbiy xizmat ko'rsatiladi. Bundan tashqari mana bu dispanser hisobda turgan bemorlar, bemor bolalar, ayollarga tibbiy xizmat alohida ko'rsatiladi. Mahalla tibbiy punkti sifatida faoliyat yuritiladigan konteynerlarda aholiga tibbiy ko'rikdan o'tish, rejali emlash, tibbiy muolajalar kabi tibbiy xizmatlar ko'rsatiladi. Shifokor va hamshiralar mahalla tibbiy punktiga grafik asosida biriktirildi. Aholiga bu haqda xabar berildi. Albatta, bu kabi tibbiy xizmatlarning ko'rsatilishi tumanning olis hududlaridagi aholining salomatliklarini tiklashda muhim ahamiyat kasb etadi.
Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori ishtirokida to'rtkunlik tashabbuskor tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining joriy yil 23-24 fevral kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrifi davomida kelgusida amalga oshiriladigan ishlar yuzasidan bir qancha dasturlar qabul qilingan bo'lib, bu ishlar qabul qilingan 16-sonli bayonnomasiga kiritilgan bandlarda aks etgan. Bugun To'rtko'l tumani hokimligi katta majlislar zalida tuman hokimi hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori ishtirokida ushbu bayonnomaning ijrosi yuzasidan loyiha tashabbuskorlari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Ta'kidlash joizki, sektor rahbarlari bayonnomaga kiritilgan investitsiya dasturi asosidagi 72 ta loyihalarning bajarilish holati, uning ijrosi yuzasidan tadbirkorlar bilan o'tkazilgan uchrashuv jarayonida har bir tadbirkor bilan loyihaning bajarilish holati, kechikishiga sabablar bilan qiziqdi. Ushbu loyihalar asosida tuman yo'l xaritalari ishlab chiqilgan bo'lib, unga kiritilgan topshiriqlarning bajarilishi yuzasidan muammolar o'rganilib, tavsiyalar berildi. To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 1-sonli umumta'lim maktabi faollar zalida tuman hokimi 1-sektor rahbari Rustam Shamuratov boshchiligida xalq ta'limi tizimini isloh qilish bo'yicha tuman kengashining 1-chorak yakuniy yuzasidan yig'ilish majlisi o'tkazildi. Xalq ta'limi tizimini yanada rivojlantirish, sohaga doir yangi tashabbuslarni ilgari surish va ularni qo'llab-quvvatlash, ta'lim va tarbiya sifatiga bevosita ta'sir qilishi mumkin bo'lgan masalalarni hal qilish, mas'ul vazirlik va idoralar, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlarining bu boradagi faoliyatini muvofiqlashtirib borish hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 3 fevraldagi xalq ta'limi tizimini isloh qilish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi F22-sonli farmoyishi ijrosini ta'minlash maqsadida hamda O'zbekiston Respublikasining 1993 yil 2-sentyabrdagi 913-12-sonli mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonunning 6-moddasiga asosan tuman kengashi tarkibi tasdiqlangan. To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 1-sonli umumta'lim maktabi faollar zalida tuman hokimi 1-sektor rahbari Rustam Shamuratov boshchiligida xalq ta'limi tizimini isloh qilish bo'yicha tuman kengashining 1-chorak yakuni yuzasidan yig'ilish majlisi bo'lib o'tdi. Mazkur majlisda tuman kengashi a'zolari, sektor rahbarlari, xalq ta'limi bo'limi boshlig'i, Barkamol avlod bolalar maktabi direktori, maktab direktorlari va o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosarlari ishtirok qildilar. Yig'ilish tanqidiy ruhda olib borilgan bo'lib, kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha chora-tadbirlar batafsil ko'rib o'tildi. Shundan so'ng To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 1-sonli umumta'lim maktabi faollar zalida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti sovrini uchun xorij tillarini o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovining tuman bosqichi g'oliblarini taqdirlash marosimi o'tkazildi. Ushbu tanlovda tuman bo'yicha 310 nafar o'quvchilar ishtirok qildilar va chet tillari bo'yicha o'z bilimlarini sinadilar. Tanlovda 68-chi ixtisoslashgan davlat umumta'lim maktabi 1-o'rinni, 3-sonli maktab 2-o'rinni va 1-sonli maktab 3-o'rinni egallashga muvaffaq bo'ldilar. G'olib maktablarni taqdirlash tadbirida tuman hokimi Rustam Shomuratov ishtirok qildi va qizg'in tabrikladi. Tadbirda tumandagi ta'lim muassasalari direktorlari, tegishli soha vakillari ishtirok qildi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan tashkil qilingan xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovi bizning To'rtko'l tumanida ham bo'lib o'tdi. Bunda bizning maktabimiz faxrli 1-o'rinni egallab, tuman hokimligining 100 million so'm mukofot puli bilan taqdirlandi va biz Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichini qo'lga kiritdik. Tez kunlarda shu Nukus shahrida bo'lib o'tadigan ushbu bosqichda ham tumanimizga faxrli o'rinlarni olib qaytamiz. Bu borada bizlar o'qituvchimizni va o'quvchilarimizni munosib tayyorgarliklari qilingan. Xudo xolasa Toshkent shahrida ham sovrindor bo'lish oldimizga maqsad qilib qo'yibmiz. Buning uchun biz qo'limizdan kelgan barcha ishlarni qilamiz. Beruniy tumanida qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish bo'yicha seminar tashkil qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 23-noyabrdagi meva sabzavotchilik va uzumchilikda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishida dehqon xo'jaligining ulushini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi Qo'qa 20-sonli hamda Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 24-noyabrdagi qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibiga doir normativ huquqiy
hujjatlarini tasdiqlash to'g'risidagi 709 sonli qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida paxta va g'alla maydonlaridan qisqartirilgan 860 gektar yer maydonlari holatidan kelib chiqqan holda dehqon xo'jaligi tashkil etish uchun 1951 yil loyiha ajratilib, Y ijro auksion platformasiga joylashtirildi. Joriy yilning 31 mart kuniga qadar Y ijro auksion platformasi orqali dehqon xo'jaligi tashkil qilish uchun 372.4 gektar yer maydonlarida 850 talabgorlar g'olib bo'ldi. Amalga oshirilgan ishlar bo'yicha kundalikli ma'lumotlarni jamlab borish hamda yuzaga kelgan muammo va kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha tuman shtabi tashkil qilingan. Shuningdek, joriy yil 31 mart kuni Navoiy ovul fuqarolar yig'ini hududida dehqon xo'jaligi tashkil qilish uchun Y ijro auksion platformasida yer maydoni yutib olgan fuqarolar, ya'ni 0.3 gektardan 20 ta lot egalari ishtirokida seminar o'tkazildi. Nukus garnizonidagi askarlar uylarga tantana bilan kuzatildi. 2021 yil muddatli harbiy xizmatga chaqirilgan hamda Nukus garnizonida yigitlik burchini yorug' yuz bilan o'tab bo'lgan 900 nafarga yaqin askarlar tantana bilan kuzatildi. Bo'lib o'tgan marosimda Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Farhodjon Shermatov, Mudofa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashi hamda faxriylar ishlari bo'yicha kengashi a'zolari, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari hamda harbiy xizmatchilar qatnashdi. Yigitlarni uylarga kuzatish marosimida harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni ularni qutlab, ona yurt oldidagi xizmatlari uchun minnatdorchiligini bildirdi. O'tgan muddat ichida aholi va ayniqsa yoshlarda vatanparvarlik ruhini yuksaltirish maqsadida Mart askar yoshlarga namuna shiori ostida Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati bo'ylab o'tkazilgan 800 ga yaqin tadbirlarda muddatli harbiy xizmatni o'tagan yoshlar faol ishtirok etdi. Tadbirda jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlarida iqlimning ekstremal injiqliklarini sabru bardosh bilan yengan harbiy xizmatchilar mashg'ulotlarda qo'yilgan o'quv jangovar vazifalarini sifatli bajarilishiga erishilgani ta'kidlandi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatining olis hududlaridagi ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi sust bo'lgan qishloq va ovul ahliga amaliy yordam ko'rsatish, ular holidan xabar olish, moddiy va ma'naviy ko'mak berish maqsadida harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tomonidan tashkil etilgan gumanitar aksiyalar, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish tadbirlarida 500 nafar muddatli harbiy xizmatchilarning jonbozligi aholi tomonidan juda iliq qarshi olindi. Tadbirda so'zga chiqqanlar yigitlik burchini munosib bajarib, uylarga yorug' yuz bilan qaytayotgan askarlarga kelajakda ham vatan, el yurt uchun jon kuyar, fidoi inson bo'lib qolishlarini tilashdi. Tantana davomida 400 nafarga yaqin muddatli harbiy xizmatchilarga oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishda qo'shimcha ball beradigan harbiy qism qo'mondonligining imtiyozli tavsiyanomalari topshirilib, bir guruh askarlar qimmatbaho sovg'alar va faxriy yorliqlar bilan mukofotlandi. Ta'kidlash joizki, muddatli harbiy xizmat o'tash davrida Mudofa vazirligi tomonidan askarlarga yaratilgan qulayliklardan unumli foydalangan 72 nafar yoshlarga haydovchilik guvohnomalari topshirildi. 70 nafarga yaqin yoshlar hayotini armiya bilan chambarchas bog'lab, kelgusida kontrakt bo'yicha harbiy xizmatni davom ettirishga istak bildirdi. Nukus garnizoni harbiy orkestri hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Madaniyat vazirligining san'atkorlari tomonidan taqdim etilgan konsert dasturi barchaga xush kayfiyat ulashdi. Muddatli harbiy xizmatchilar harbiycha an'anaga muvofiq safda tantanali marsh yurish bilan ramziy ma'noda harbiy qism bilan xayrlashdi. Mana bugun biz muddatli harbiy xizmatni tugatib, uyimizga yorug' yuz bilan qaytib ketyapmiz. Bizning Nukus garnizonida juda ham katta shodiyonaga aylanib ketdi bu. Askarlarni kuzatish, askarlar yorug' yuz bilan qaytib ketishmoqda. Armiya hayot maktabi degan gap juda ham to'g'ri ekan. Armiyaga kelib, men o'zim bilmagan ko'p saboqlarni komandirlarimdan o'rgandim. Armiya hayot maktabi degan gapga shu yerda amin bo'ldimki, hayotga qiziqishim, oldimga qo'ygan maqsadlarimga harakat qilishim yanada ikki karra kuchaydi desam mubolag'a bo'lmaydi. Chorvachilik qishloq xo'jaligining asosiy tarmoqlaridan biri. Chorvachilik tarmog'ini jadal rivojlantirish, sohada zamonaviy va innovatsion uslublarni joriy etish, mahsulotlar ishlab chiqarish hajmini oshirish va ularning turlarini kengaytirish, shuningdek, aholini mahalliy sharoitda ishlab chiqarilgan sifatli va arzon chorva mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlash hamda chorvachilikka ixtisoslashgan korxonalarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashda davlatimiz rahbarining chorvachilik tarmog'ini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risida qarori muhim dasturil amal bo'lmoqda.
Shu jumladan senator Botir Matmurodov To'rtko'l tumanidagi chorvachilik kompleksi bilan tanishdi. Tanishuv davomida tadbirkor bilan ham suhbatda bo'ldi. So'ng esa savob ishlar ham kanda qilinmadi, ya'ni ko'chatlar ekildi. Shundan so'ng tumandagi xalq ta'lim bo'limiga qarashli 3-sonli musiqa maktabida yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilish davomida chorvachilik borasida yoshlarga tavsiyalar berildi. Shundan so'ng senator tumandagi 40-oilaviy poliklinikaga tashrif buyurdi. U yerda senator sifatli tibbiy xizmat va muomala madaniyati haqida so'z yuritdi. Bepul dori-darmonlar tarqatilishi borasida olib borilayotgan samarali ishlar haqida oilaviy poliklinika mudirasi tushuntirib berdi. Buguncha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va loyihalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha o'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling.